Assalomu alaykum hammaga. Mana bu качеля mizdan yana ikkita tayyorladik. Bitta коричневый rangda, ikkinchisi mana to'q серый rangda. Buni mashinaga ortib qo'ydik. Ertaga, Xudo xohlasa, sotuvga ketadi. Kimga kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Narxi 3,5 million, ozroq kelishadigan yeri bor. Размер larni yana bir eslatib o'tamiz. Bo'yi 2,10, uzunligi ham 2,10, eniga 1,60. O'tiradigan joyini uzunligi 1,80, eniga 55, suyanchig'i 50. Judayam keng ishlangan. Bemalol bitta yostiq qo'ygandan keyin ham нормальный joy qoladi. Orqalari регулировка bo'ladi. Mana zanjiri bilan. Tekis qilib yotqizib, спальный holatda ishlatsa ham bo'ladi va o'zingizga moslab baland pastligini qo'yib olsangiz bo'ladi. Yotig'roq, tikkaroq, hammani o'z xohishiga qarab. Teparali Lexanda polikarbonat, 15 yillik garantiyaligidan, eng yaxshisidan, Xudo xohlasa. Yog'ochlarimiz ham ko'ryapsizlar, ko'zsiz, oldi orqa laklangan, российский сосна da ishlangan. Qiziqqanlar bo'lsa, bemalol telefon qilaverasizlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Nomerimiz 93 449 44 49. Sog' bo'linglar.